Assalomu alaykum. İkita yangi model keldi. K16, K36. Shular haqida qisqacha obzor qilib qo'yay. Xo'p, K16 degan modelimiz. Xo'p, ona ko'rinishi, ana oldi ko'rinishi yangi chiqqan kechadda degan yangi modellardan. Fonarlari ham zo'r mana. Mana orqasida spişke, kitap birden iki. Bitti kamera var. Bu bittasının işi var. Hazır aytaman bunu nimaligin. Hop, onu orqası. Akkumulyatori zor akkumulyator. Yani yangi mana shu akkumulyatordan chiqyapti oxirgi paytlarda. Shu kechadan ekan, mana shundan qo'yilyapti. Akkumulyator juda zver, zo'r, tashlab yuborish yo'q. O'rtacha odamga bir xat bir xat yuraveradi. Zo'r gaplashganga ham 1-2 kun yurib qo'yaveradi. Zo'r batareya chiqdi. Keyin ikkita sim karta chipi o'qiydi. Bemalol ishlatish mumkin. Akkumulyatordan sotuvda bor o'zimizda, jad defizit emas bu. Xo'p, keyin buni afzalli tomonlarini eng qolganlardan farqi innovatsion qilib ishladi hozir xitoyliklar. Xo'p, bu hozir ko'pchilik nimadan qiynalyapti? Kechasi uxlaganda ko'proq pasha hasharotlar ko'pchiligiga ta'sir qilib zarar beryapti. Shunga hasharotlarni haydovchi funksiya qo'shib qo'yilgan bunga. Bu endi innovatsion mana yangi chiqqan yangi modelda bo'lib turibdi bu. Hali yangilik bu. Hop, bu funksiyasi mana 0 da joylashgan. 0 da yozib tursangiz bo'ldi yonda mana. Hali spishkani bittasi. Mana shuni yoqib qo'yib, zaryadga buncha rasvot qilmaydi. Kechasi hop qo'yib uxlasangiz hasharotlardan, pashalardan xoli bo'lasiz. Ancha asabingizga tegmaydi chimin bir. Bu funksiyasi asosan innovatsion mana shu funksiyasi bor. Bundan tashqari kattalarimizga ham bemalol ishlatsiz bo'ladi. Endi mana fonari, fonari alohida mana projektorning zo'r fonari bor. Tepasida joylashgan, orqadagi kameraning spichkasi alohida. Ovozi ham balandgina, keyin klavishlari ham mana katta-katta chiqadi. Kontaktlari ham kattagina. Xullas, yanon ham yosh ham kattalar uchun juda ham qulay bo'lgan model bu. İkincisi K36 ham xuddi shunga o'xshagan. İkkita sim karta fleshka tushadi. Ayollarga ham moslashgan mana qizil svetlari kelgan. Yosh katta ayollar, onalarimizga, singillarimizga, opalarimizga, xolalarimizga olib bersak bo'laveradi. Buni ham batareyasi shunaqa kuchli batareyada. Mana holati. Mana kelib bemalol sotib olishlaringiz mumkin. O'zimizda bor 3-9 magazin. Agar video yoqqan bo'lsa pastda like bosib qo'yasizlar, podpisatsiya bo'lmaganlar podpisatsiya bo'lib olsalaring keyingi videolarimiz ham hammadan birini ko'rib turishlaringiz mumkin. Rahmat sizlarga, sog' salomat bo'linglar.